Men kinologman, ya'ni xizmat itlari bilan ishlayman. Itlar mening eng yaqin yordamchilarim. Ular bilan birga yo'qolgan odamlarni topamiz, xavfli buyumlarni aniqlaymiz. Itlar juda aqlli va sodiq bo'ladi. Faqat ularga ishni mehr bilan o'rgatish kerak. Biz jamiyat xavfsizligi uchun xizmat qilamiz. Bolajonlar, hayvonlarni seving, sabrli bo'ling. Shunda siz ham foydali kasb egasi bo'lasiz. Men sapyorman. Mening ishlarim juda ehtiyotkorlikni talab qiladi. Men yer ostidagi portlovchi buyumlarni topib, zararsizlantiraman. Bu ish oson emas, chunki birgina xato katta xavf tug'dirishi mumkin. Lekin men bilamanki, har bir tozalangan joy bolalar bemalol o'ynashi, odamlar tinch yurishi uchun. Agar siz ham diqqatli, sabrli bo'lsangiz, vatan uchun foydali ish qilishingiz mumkin. Men osmonni qo'riqlayman. Samolyotni boshqarish juda mas'uliyatli, chunki men yurtimiz xavfsizligi uchun parvoz qilaman. Ba'zan balandda, ba'zan qiyin ob-havoda uchaman. Lekin bilamanki, tinch osmon eng katta boylik. Agar siz jasur bo'lsangiz, yaxshi o'qisangiz va orzu qilsangiz, siz ham osmonga ko'tarilishingiz mumkin.